84 yılın başında Şimali Tokaristan'da, yani hazırki Surxondaryo, Janubiy Tojikiston hududlari bo'lib. Mana shu davrda men ilmiy ishimni Shimoliy Tokaristonning ilk o'rta asrlar davri aholi manzillari degan mavzusida kandidatlarning ishimni himoya qilganman. Eng muhimi o'sha seni bir kamtarona mehnating yuksak darajada e'tirof etilgani. Mana shu tariximizni, obidamizni jahonga yanada namoyon qilishga undaydi. Maktab chog'imda mana shu Tirmiz tumanida 6-son maktab hozir aeroport hududiga yaqin joyda Salovat deydi. Tarixga haqiqatda qiziqqanman. O'sha domla o'qituvchilarimiz juda nogiron edi. Masalan bir ilmiy ham tarix o'qituvchimiz Rahmatli Qosimov domla yoki Bo'ronovlar, bular o'sha tarixchi haqiqatda o'sha davrda maktab sharoitidagi eng yetuk o'sha ham qadimgi zamonda yaxshi biladigan ham yangi zamonda o'sha chamalab o'sha hayot ko'rgan edi ular. Ikkinchi o'tdan chiqqan insonlar, ikkinchi jahon urushidan. Mana shularni anovsi bilan shu qiziqib qolganmanda, keyin o'sha hozirgi Milliy universitetga 70 yil kiryapman. Keyin birdan o'sha taklif bo'ldi. Hozir hayotlar domlalarimdan bittasi Zamira Ismoilovna Usmonova. Juda ajoyib insonlar, ajoyib ayol. Mana shularni taklifim bilan men o'sha arxeologiya bo'limiga o'tganman 70 yildan bizda ham birinchi kursda boshqa tarixchilardan farqli mutaxassislik boshlanadi. Bo'linish. Juda o'sha milliyda bu narsa juda izga qo'yilgan 70 yildan. Ana shunday bo'lib keyin asta-sekin kim chidagan bo'lsa shu talabga, talab haqiqatda qattiq edi. Oldin 16 ta edi, keyin 6 ta 7 ta bo'lib bitkazdik chamasi. Talabalik yillarida yosh olim ko'plab arxeologik ekspeditsiyalarda ishtirok etgan va bu amaliy ishlar To'xtash akaning keyingi faoliyatida ham tub burilish yasadi. Yosh olimning ilmga bo'lgan qiziqishi uni Samarqand arxeologiya institutiga yetaklab keldi va bu yerda arxeolog o'z davrining yetuk olimlaridan bilimlarini mustahkamlay boshladi. Keyin 77 yılda meni bevosita Ahmadali Asqarovich malaka oshirishga sobiq Leningrad bo'limi Fanlar Akademiyasi Arxeologiya institutining Leningrad bo'limi edi. Hozir Rossiya Federatsiyasi Fanlar Akademiyasi Moddiy madaniyat tarixi instituti bo'lib qayta tiklandi. Mana shu yerga O'rta Osiyo va Kavkaz bo'limiga meni ilmiy tadqiqotchilikka yubordi. Men bevosita endi dunyoga mashhur haqiqatda olim, arxeolog olim Vadim Mikhailovich Masonni qo'l ostida 77 yildan 84 yilgacha oldin ilmiy tadqiqotchi bo'lib, keyin kunduzgi aspirantura hozir doktorantura deymiz, mana shu yo'nalishda bevosita ishda ham o'qishni davom ettirdim va o'z vaqtida o'sha 84 yilning boshida Shimoliy Tokaristonda, ya'ni hozirgi Surxondaryo, Janubiy Tojikiston hududlari bo'lib, Tokariston deyilgan ilk o'rta asrlarda 5-8 asrlar. Mana shu davrda men shu davr bilan shug'ullanib, ilmiy ishimni Shimoliy Tokaristonning ilk o'rta asrlar davri aholi manzillari degan mavzusida kandidatlarning ishimni himoya qilganman. Nomzodlik ishini muvaffaqiyatli himoya qilgandan so'ng 1984 yilda To'xtash Annayev o'z faoliyatini Samarqand arxeologiya institutida davom ettiradi va Surxondaryo vohasining xalifanimiz uchun noma'lum bo'lgan qirralarini o'rganishga kirishadi. Annayev ustoz haqqi olim, haqqi pedagog. Judayam mehribon, to'g'ri so'z, samimiy hamkasb. Annayev ustozni darslari talabalarda boshlanguncha, masalan, u kishi 2-yo 3-kursda dars beradigan bo'lsalar,
Şu birinci kursga kelgan talaba şu kunni sanab yuradi. Bizda hali ikkinchi kursimiz yoki hali uchinchi kursimizda Annayev tomonda bizga dars o'tar ekanlar deb. Yoki u kishi ko'chadan o'tib ketayotganda Domlu shunga qanga bir samimiy insonga, shunaqangi bir kamtar insonga agar kimdir tanishtirmasa, mana shu kishi shu mashhur Annayev tomonda bo'ladi deb kimdir tanishtirmasa, oddiy talaba ham e'tibor qilmaydi. Juda ham kamtar insonlar. Yürüşte, hareketlenişte, cemanı içide, daimi ilim bilen şoğullanadı. Biz hem talabalık payetlerimde izleyeyim mi? Biz hem ders ötken ustaz, şu Annayev domla, şu kişi yekenliğine avtoraya kırganlıkta kurgan biz. Domla'ya havasımız kıygan. Domla'nı, bizge domla'nı uzlar dersi ötkünce kub ustazla tariflaşken. Annayev domla buna ka, ya bir o masala bursa, bunu Annayev domladan soruş gerek. Degen fikirler bunlar yani. Toxtar Jo'rayevich Annayev ilk o'rta asrlar Tohariston madaniyati bo'yicha bu davrda yaratilgan o'sha ilk o'rta asrlar moddiy madaniyatini o'rganishda Solovyov, Litvinskiy, Zeymal, Pichikyan kabi olimlar qatori, undan tashqari o'zbek olimlari sirasida umuman Baxtre Tohariston moddiy madaniyatini yoritishda Mixail Yevgeniyevich Masun davridan boshlab 30-yinchi yillarda 20 asrının 30-yinchi yillardan boshlab o'sha ko'hna Termiz hududida alohida ekspeditsiyalar tashkil qilinganligini aytishimiz kerak. Undan so'ng xuddi shu davr bilan 2-chi jahon urushidan keyin Baxtre Tohariston tarixi va madaniyatini o'rganishda hissa qo'shgan butun dunyo olimlari sirasida o'sha olimlar qatorida turuvchi zahmatkash olim hisoblanadi. Birinchi bosqich talabasi ekanligimda bizga ikkinchi sessiyada O'zbekiston tarixi fanini ma'ruzasini Annayev To'xtar Jo'rayevich o'tgan. Dars vaqtida domla nafaqat dars beradi, balkim tarbiyaviy jihatdan hayot faoliyati, o'tmishdagi hodisalar, hayot bilan chambarchas bog'lagan holda ko'p o'g'itlar ham berardi. Endi o'shanday darslarda domla nafaqat o'tayotgan mavzu yuzasidan, balkim kelajakda fanimizda ilm fanda bo'layotgan voqealar haqida ham xulosalar berib, talabalarni yo'naltirishni boshlab yuborgan. Aynan o'shanday yo'l-yo'riq berishlarda men ham domlaning nazari tushganman. Undan keyingi men yana 84-yinchi yilda bevosita arxeologiya institutida ishni boshladim. Bevosita endi Ahmad Al-Asqarov qo'l ostida direktorligidan keyin ma'lum muddatda domla boshqa ishga o'tganlari munosabati bilan rahmatli Muhammadjonov aka qo'l ostida, keyin Rustam Habib Sulaymonov qo'l ostida bevosita o'sha joyda hozirgi Samarqand arxeologiya institutida katta ilmiy xodim sifatida faoliyatimni davom ettirdim. Mana shu jarayonda menga o'sha Ahmad Al-Asqarov taklifi bilan Surxondaryodan yangi o'zlashtiriladigan joylarda mavjud arxeologiya obidalarini va umuman Surxondaryo arxeologiya yodgorliklarini saqlash masalasi qo'yilgan edi, shu vazifa qo'yilgan edi. Mana shu jarayonda men qo'limdan kelguncha o'sha qiyin sharoitda qatta o'zlashtirish ketyapti. Umuman tinimsiz masalan loyihalash institutlari bilan va Surxondaryo Toshkent poytaxtda va Surxondaryoda mana shularni kelishtirib, ularni saqlab qolish masalalari bilan shug'ullandim va ancha masalan bu borada bir muncha o'sha ishlarni bajarishga muvaffaq bo'ldik. Mana shu jarayonda biz Surxondaryo viloyatining 7 tumanini qarib qaytadan o'rganib chiqdik. Qaytadan o'sha otalik xatlarini uyushtirdik o'sha 80-85 yilda saqlashda. Bu ish ham bevosita mana hozirda mana shu hududlarda arxeologiya obidalarini hozirgi davrimizgacha yaxshi saqlanib qolishiga o'zini bir muhim jihatini ko'rsatdi.
bütün arkeologun üstü Annaib'deki iktidarını görüp, hangi bugün ilk kritisizi. Bizi köp gəpir birədi, arkeologda minimum tapışırken de, bizde Yestir Davud Petrovski'deki arkeolog bugün. O kişiye minimum tapışırken bu kişi. Onda 10 ta arkeologdan bir tasvit edildi. İmtihan şunçalik qattiq bo'ladi. O'sha 10 ta aspirantning ichida bitta minimum topshirgan odam yiqilmay topshirgan anday bo'ladi. Buni hamma e'tirof etadi, hamma eslaydi. Fan kandidatlik dissertatsiyasini Vadim Mikhailovich Masson boshchiligida Tahariston bo'yicha, Tahariston ilk o'rta asr qishloqlari bo'yicha dissertatsiya qilgan. Mana bu dissertatsiyasi kitob bo'lib chiqqan, hamma o'sha aytib o'tilgan davr bo'yicha. Bakteriya Tahariston'ın antik davri buladı mı? Yunan bakteriya davri buladı mı? İlk orta asırlar davri buladı mı? Makale yazadigan bo'lsa, kitap yazadigan bo'lsa, Annaevga ixtibos qilmaslikning iloji yo'q. Çünkü mana şu davrın her bir muammosiga kira olgan odam. Şu muammolarni ko'tara bilgan, arxeologi tarix muammolarini yechim bera oladigan o'zining fikr va g'oyalari bilan yaşlarını etkileydigen ustoz sifatida şekillengen. Müstakillik yıllardan başlayıp Bahtre Tahariston madeniyetini o'rganishda chet ellik olimlarini qiziqishi ortadi. Sababi bu yerda yaratilgan asarlar moddiy madaniyat orqali o'rta asrlar tarixi va qadimgi davr tarixi madaniyatini o'rganishdagi asarlar butun dünya ilim ahliga tarqalib ketdi. Sababi mana shu yetakchi olimlarimizning qo'shgan hissalari, ayniqsa Shokir Pidayev bilan To'xta Jo'rayevich Annaevning hissalari tahsinga sazovor. Chunki ko'hna Termiz hududida bu olimlarning ishlayotgani 50 yilga yaqinlashib qoldi. Ana shu davrda 20-asrning 20-yillarida kashf etilgan aytaylik Qora Tepa, Termiz shohlar saroyi haqidagi birinchi ekspeditsiyalar ta urushgacha bo'lgan, ikkinchi jahon urushigacha bo'lgan ekspeditsiyalar ham hatto shu yodgorliklarning tarixini, arxitektura yechimini to'liq ochib berisha olmagan edi. Mana shu keyingi yillarda olib borilgan, ayniqsa mustaqillik davrlarida olib borilgan olimlarimiz tomonidan olib borilgan ilmiy tadqiqot ishlari ana shu yodgorliklarda juda ko'plab ilmiy tadqiqot ishlarini olib bordi va natijada asarlari e'lon qilindi. İlim cihattan kuşlu olimlar var, lakin ularda ilmiga kibri soya soladı. Bor xushmuomila ustozlar var, lakin ilimde yükselmegen. Anlayış davomida şu mezonlarının hammasi bir noktada cemlengen. Şunun için şahsen ben şunda insanını dersini tinglaganimdan, şu kişiden sabah olganimdan, ustoz bilan birga ishlaganimdan va ishlayotganimdan juda xursandman. O'zbekistonning Surxondaryo viloyati o'zining qadimiyligi va tabiati bilan noyobdir. Zero bu zamin qadimdan Baxtriya nomi bilan tarixga muhrlangan. Baxtriya o'lkasining tarixi faqatgina bir mamlakat yoki xalqning tarixi bo'lmay, balki dunyo tarixining ajralmas qismi hamdir. Uning madaniyati jahon madaniyatining shakllanishiga katta hissa qo'shib, insoniyat tarixida o'chmas iz qoldirgan. Ushbu yurtda topilgan ko'pgina san'at asarlari dunyo muzeylarida ham saqlanib kelinmoqda. Juda muhim haqiqatda dunyoga mashhur obidalarimiz bor shubhasiz. Bu avvalan bu o'sha teshiktoshdan boshlamoqchimiz. Bir guruh olimlar Turon sivilizatsiyasi deydi, bir guruh olimlar Ok sivilizatsiyasi deydi. Bu o'sha bronza davri deymiz, jez davri deymiz. Hozirgi davrimizdan qariyb 5000 yil burungi madaniyat va bu madaniyatning manbaida shaharsozlikni va ilk sivilizatsiyaning shakllanishini kuzatamiz. Bu borada agar eslamoqchi bo'lsam, men
men tosh asrini o'sha dunyoga olib chiqqan olimlar Aleksey Pavlovich Aklarnikov albatta. O'rta Osiyoni, xususan O'zbekistonni o'sha ilk sivilizatsiyasini, ilk dehqonchilik madaniyatini dunyoga olib chiqqan odam mana hozir ham hayotlar sog' bo'lsinlar bu Ahmad Al-Asqarovich Asqarovni xizmatlari va uning keyingi shogirdlari Temir Shirinovni va Shopolat Shaydullayevni xizmatlari. Endi yana davriy jihatdan kelmoqchi bo'lsak, bu ilk temir asri, bronza asri bo'lsa, bu hozirda O'zbekiston Fanlar Akademiyasi akademigi Anatoliy Sagdullayev Sagdullayevning xizmatlari. Va endi bevosita Edvard Vasilyevichga kelmoqchi bo'lsak, haqiqatda bu odamning ham xizmati Surxon zaminini, arxeologiya obidalarini aniqlashda, o'rganishda, uni dunyoga tanitishda o'rinlari beqiyos. Xuddi o'zlarining ustozlari Galina Anatoliyevna Pugachenko va singari, agar Galina Anatoliyevna 1959-yildan boshlab o'sha Surxondaryo, Surxon zaminini dunyoga tanitishni boshlagan bo'lsa, bu inson ham shu 65-yinchi yillardan boshlab, agar adashmasam, Surxondaryoni obidalarini birin-ketin o'sha dunyoga tanitishda o'zining ulkan hissasini qo'shgan. Bu borada ayniqsa Ayrovachish Ratuladze tomonidan Kampir tepada amalga oshirilgan ishlar juda muhim. Endi yana bir insonga to'xtalmoqchiman. Bu Shokirjon Rasulovich Pidayevning xizmatlari. Bu inson o'sha Tirmiz bilan bog'liq bo'lgan. Keyin oldin Qushan davri qishloqlarini o'rganishda bo'lsa, keyingi 80-yillardan boshlab bu bevosita eski Tirmizdagi tadqiqotlari, 90-yilda esa hamkorlikdagi O'zbekiston-Yaponiya guruhini Qora Tepadagi tadqiqotlari. Bular juda ham muhim haqiqatda bu kashfiyotlar qator juda katta muammolarni hal qilishda bevosita Surxon zaminini obidalarini dunyoga tanitishda va bevosita bu joyga xalqaro sayyohlarni nafaqat ilmiy guruhlarni balki xalqaro sayyohlik guruhlarini ham birin-ketin kelishiga o'ziga xos bir zamin yaratdi. Dunyoda tarixda faqatgina siyosiy jarayonlar, sulolalar, hukmdorlar, buyuk shaxslar tarixi sifatida qarashdan voz kechilib, uzoq o'tmishda yashagan oddiy insonlarning hayotini ko'rsatib berishga bo'lgan tadqiqotlar kuchaymoqda. Zero tarixiy jarayonlarda oddiy insonlarning turmush tarzi, kundalik hayoti, qanday ovqatlanganligi, nimalarni iste'mol qilgani, qanday kasalliklarni boshidan kechirganini ko'rsatib berish ko'proq ma'lumotlarga oydinlik kiritadi. Bu borada esa xalqaro hamkorliklarni alohida ta'kidlash o'rinli. O'zbek-Fransuz ekspeditsiyasi, O'zbek-Yapon ekspeditsiyasi, O'zbek-Xitoy ekspeditsiyasi, O'zbek-Koreya ekspeditsiyasi, bularni hammalari Termiz, eski Termiz yodgorliklari ustida, arxeologiya yodgorliklari ustida ilmiy tadqiqot ishlarini olib borishdi. 93-yildan boshlab Fransiyani Ecole Normale Supérieure ilmiy tadqiqotlar markazi arxeologiya va filologiya laboratoriyasini xodimlari professor Pyer Lerish boshchiligida o'sha Ahmadali Asqarov bilan muloqot qilishib, biz qayerda arxeologik tadqiqot olib borsak bo'ladi deb savol berishganda Asqarov domla aytganlarki, bizda Baxtriya tarixida, Baxtriya madaniyatini o'rganish tarixida kemtiklik bor. Mana shu yerda o'sha mutaxassislar bor, o'sha mutaxassislar bilan birgalikda ilmiy tadqiqot boshlansa bo'ladi deb javob berganlar va shu paytdan boshlab O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Arxeologiya instituti Temur Shirin boshchiligidagi shartnomalar asosida To'xtash Jo'rayevich Annayev O'zbek-Fransuz ekspeditsiyasini rahbari sifatida O'zbekiston tomonidan albatta ilmiy tadqiqot ishlarini boshlab yuborishdi. Bu tadqiqot ishlari avvalo Hakimat Termiziy maqbarasi atrofidagi yer osti inshootlarini o'rganish bilan boshlangan bo'lsa, keyingi navbatda eski Termiz shahrini, umuman Termiz shahrini qalasi 10 gektarlik, 16 gektarlik
qal'a hududida ilmiy tadqiqot ishlari boshlab yuborildi. Va mana shu ekspeditsiyaga ham mana shu yil 30 yil to'ladi. Ekspeditsiyani yoshi ham 30 ga to'ldi. Bundan ilgariroq ish boshlagan olimlar mana shu eski Termiz hududida umuman Surxon vohasi qadimgi Baxtriya tarixi va Tohariston madaniyatini o'rganishda o'zlarini salmoqli sirlarini qo'shgan edi. O'zbekiston Fransiya xalqaro guruhini qator yillar davomida boshqarganman, bevosita O'zbekiston Respublikasi tomonidan direktor hisoblanganman. Bu boradagi tadqiqotlarimiz asosan eski Termizda chegaralangan bo'lsa, bu joyda eng muhim tadqiqotlarimiz bu Chingiz Tepa deb nomlangan yodgorliklar Termizda. Mana shu joyda bevosita yana buddaviylik inshootini ochishimiz bo'ldi. Mana bu joyda topilgan haqiqatdan noyob, o'ta noyob haykallar, masalan o'sha Luvrda namoyish etildi bular. O'sha Bodhisattva va gul ko'targan ayol deb nomlaganmiz biz. Shartli ravishda mana buni oq toshdan yasalgan haykallar va umuman mana bu taraflari yoki bo'lmasa o'sha Quyoq qo'rg'ondagi tadqiqotlarimiz o'sha 70-yinchi yillarda amalga oshirganimiz bevosita Shokirjon Rasulovich Pidayev bilan hamkorlikda bu tadqiqotlar keyin juda katta loyiha bu Hayos Tepa buddaviylik inshootini ta'mirlash va saqlash deb nomlangan mana shuni avvalambor o'sha hamkorligimiz tufayli ayniqsa o'sha Kato Kudzo keyin jahonga mashhur yaponiyalik rassom Ikuyo Hirayamani qo'llab-quvvatlashi mana umuman Yaponiya tarafdagi olimlarni mutaxassislarni biz o'sha 2002-2006 yillarda Hayos Tepani qaytadan o'rganishga muvaffaq bo'ldik. Ham mana shu ko'rib turganingizdek juda ko'p ko'rgansizlar uni ta'mirlashga va hozirgi holatiga saqlab qolishga erishganmiz. Bu joyda juda ko'plab ayniqsa yozuv namunalarini topilishi va boshqa moddiy madaniyat turlari yana juda ko'plab bu joyda muhim jihati olib borgan tadqiqotimizda biz birinchi marotaba o'sha buddaviylik inshootida hayot tarzi qanday kechganligi to'g'risida hozir bekami ko'z to'liq tasavvurga egamiz va mana shu inshootlarni buddaviylik inshootlarini o'rni hozirgi Uyg'uriston hududigacha borishi Xitoy Xalq Respublikasini mana bu jihatlari keyin san'atda Termizda qanday o'sha bu yo'nalishda o'ziga xos o'zgarishlar yangiliklar kiritganligi to'g'risida batamom biz ma'lum ma'noda tasavvurga egamiz. Surxon vohasidagi Zarautsoy, Teshiktosh g'ori, Bobotog' va Boysuntog' qoyalaridagi rasmlar bu zamin jahon sivilizatsiyasining beshiklaridan biri ekanligiga guvohlik beradi. Baqtriya, Kushon kabi ko'hna davlatlar tarixi, Dalvarzin Tepa, Kampir Tepa, Zartepa qal'alari singari noyob yodgorliklar bu yerda qadim zamonlardan ham yuksak taraqqiyot mavjud bo'lganini isbotlaydi. Bu o'lkaga tashrif buyurgan har bir inson avvalo uning go'zal tabiatidan bahra oladi. Baland tog'lari yu bepoyon adirlari, keng yassi tekisliklari, qolaversa turli tarixiy davrlarda shakllangan rang-barang madaniyati uning jozibasiga jozba qo'shadi. Domla menga birinchi bosqich, ikkinchi sessiya talaba bo'lib yurganimdan oq, agar qiziqsang, mana shu mavzularni ro'yxatini bergan. Mana bu davr mana unday. Bugungi kunda ochilmagan mavzu qirralar shunday. Kelajakda mana bunday tomonlarni ishlasang, yaxshi yangiliklar bo'ladi. Haqiqiy olim bo'lib yetishasan deb guruhimizdan bir qancha talabalarni yig'ib, darsdan tashqari yana mashg'ulotlar olib borardi. O'shanday mashg'ulotlarda Annayev To'xtash Jo'rayevich domlamiz tomonidan menga taklif berilgan. O'rta asrlar sirkor idishlari yoki o'rta asrlar Termiz yoki butun Surxondaryoning tangalarini bugungi kunda mavzusi bugungi kunda ochib qolayotganligi, kelajakda juda bir talab katta bo'lishi haqida maslahatlar bergandi. O'shanda uzoq o'ylab, domlaning bergan bu ko'rsatmalariga asosan aynan shu numizmatika sohasini, o'rta asrlar numizmatikasini tanlaganman. Darhaqiqat, keyinchalik domla nafaqat dars jarayonida, keyin yaxshi domla yana bir yaxshi odati borki, arxeolog bo'lmoqchimisan,
yaxshi mutaxassis bo'lmoqchimisan, amaliyot bilan bevosita o'zingiz ta'limni ham olib borish kerak degan maqsad o'z oldiga qo'yganligi tufayli endi bu 2014-2013-15 yillarda bo'layotgan voqealar talabalar o'sha vaqtlarda kuzga yig'im terim mavsumlariga endi shunday vazifalar bo'lardi, qatnashardik. O'shanda domla har yili universitet rahbariyatini oldiga kirib arxeologiya bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan talabalarni shaxsan tanlab olib, xohish ko'ngillilar bo'lgan talabalarni yig'ib olib, rahbariyatning oldiga kirib ruxsat olardi va kuz oyida o'zbek-fransuz xalqaro ekspeditsiyasi bo'lardi. O'sha ekspeditsiyaga bizni jalb qilardi. Men ham birinchi dastlabki domla bilan arxeologik qazish ishlarimda o'sha 2014-yil o'zbek-fransuz ekspeditsiyasida eski Termiz, kichik Chingiz tepa hududlarida arxeologik tadqiqotlar olib borishdan boshlagan. Ayniqsa bu kishini o'sha ranni srednevekovoy poselenie Severnogo Tohoristana nomli asarlari, o'sha Shoymardon Rahmonov bilan birga ishlagan paytlarida o'sha Tavka degan asar yaratilgan. Hozir Annayev tomonidan Tavkani yangi tahrirga tayyorlanyapti. Sababi yangi ma'lumotlar asosida mana shu asarlarni ham boyitish Annayevning xizmatlari sirasiga kiradi. Bundan tashqari men Annayev domla bilan 1990 yildan boshlab birgalikda o'sha eski Termiz hududida yer osti inshootlari, g'orsimon inshootlarini ustida arxeologik tadqiqotlar olib borishda ishtirok etib kelyapman. O'sha Hakim at-Termiziy maqbaralari atrofida topilgan buddizm davriga oid, buddizm madaniyati davriga oid bo'lgan inshootlar, arxitektura inshootlari ayniqsa moddiy madaniyatini o'rganishda alohida xizmatlar tahsinga sazovor. To'xtash Annayev shogirdlari uchun chinakam ibrat namunasidir. Zero bugungi kunda ustozga ergashayotgan yoshlar soni kundan kunga oshib bormoqda. O'ttizga yaqin magistr tayyorlaganman. Endi qo'limdan kelguncha o'sha yoshlarga keyin doktorantura yo'nalishiga, garchi o'zim yaqinda qog'ozimni oldim. Qog'ozim beparvoroq ekanman, qog'ozimni ololmagan vaqtida, lekin bu Samarqand arxeologiya institutida, Termiz davlat universitetida ishlashdan qat'iy nazar o'sha rahbarlik qila olmagan bo'lajak olimlarga ham qo'limdan kelguncha maslahatimni berib davom ettirmoqdaman. Hozir bevosita meni qo'lim ostida bir necha sobiq magistr, hozirgi doktorant yoki bo'lmasa erkin tadqiqotchilar va Surxondaryoni turli sohalari bo'yicha o'zlarini ishlarini davom ettirmoqchilar. Ana shulardan bittasi mana shu bevosita muzeyda ham faoliyatini yuritadi, ham Termiz davlat universiteti doktoranti Mansurbek Normominov. Masalan, o'sha tadqiqotchini, olimni, bo'lajak olimni muhim jihatlaridan biri bevosita eng muhim tarixiy davrlarimizdan biri, juda muhim tarixiy manbalar beradigan 8-9, 13-13 asr boshlari bular Termiz va Chog'aniyonda tangalar muomalasi tarixini bilan bevosita shug'ullanadi va bevosita hozir men ishonch bilan aytaman, bu bo'lajak olim bevosita tangalarni juda mohirlik bilan, ustalik bilan o'qish darajasiga yetgan. Men o'ylaymanki, bu olimdan ham kelgusida yetuk bir mutaxassis yetishib chiqadi degan umiddaman. Termiz Davlat Universitetida talabalarni 50% desam yolg'on bo'lmaydi, To'xtash akani orqasidan ergashib yuradi. Darsga borganda sumkani to'ldirib kitob bilan boradi. O'ziga xos hissiyat bu. Kitob bilan bolalarga kitobni ko'rsatib, kuyinchoqligi shu yerdaki studentlarga bergan adabiyotni qaytib yig'ib ololmay sarsonib yuradigan olim. Bu degani
Ne fakat özü bütün gelecek diyem temin etken alimde bir şeydi. Joyi kelganda ayovsiz tanqid qilardi. Ayniqsa bu ilmiy yig'inlarda, konferensiyalarda, yoki seminarlarda, himoya kengashlarida har bitta talabgor, har bir himoya qiluvchi shu nomzod ana shu domla nima der ekan degan bir fikr bo'ladi unda bar. Domla ilmni boshqacha hurmat qiladi. Ilmda halollik prinsipi, to'g'ri so'zlik prinsipi, mehnatkashlik prinsipini domla birinchi o'ringa qo'yadi. Shuning uchun Annayev domlaning timsolida biz haqiqiy olimni ko'ramiz. Agar shaxsan mendan so'rasaki, ideal deganda kimni ko'rasiz? Mana jamoadoshlar ichida olim sifatida, ustoz pedagog xodim sifatida esa men shubhasiz Annayevni tasavvur qilaman. Ko'proq o'z ustida ishlash. Bitta mavzu bilan qotib qolaman, tor doirada aylanib qolaman. Nafaqat respublikamiz yoki yaqin atrofda chiqqan adabiyotlar, balkim chet adabiyotlari, xalqaro miqyosda bo'layotgan voqealar. Bu masalan sening fikring yoki mening fikrim yoki yutuq respublikamiz olimlari fikri bilan cheklanib qolma. Xalqaro doirada bizdan ham boshqa olimlar bu tadqiqot ishlarini olib boryapti. O'shalar bilan shug'ullan deb dunyo bilan bog'lashga harakat qiladi. Xalqaro maydonda bo'layotgan voqealarni ko'proq bog'lashga harakat qiladi. Demoqchi bo'ladiki, men tushunib aytamanki, domla bizni xalqaro miqyosda o'z o'rnimizga ega bo'lishini xohlaydi domla. Ya'niki o'z qobig'ingda qolib ketma degan ma'noda bizga ta'lim tarbiya bergan. Domla asosiy maslahatlardan biri shu. Domla keyin tinib-tinch emas. Ilmiy faoliyat bilan bir kunda 24 soat bo'lsa 18 soat ilmiy faoliyat bilan shug'ullanadi. Domlaning shunday odatlari borki, tungi soat 22:00, 23:00 farqi yo'q domlaga. Biror g'oya tug'ilib qoladimi? Telefon qilib, Mansur, ha, seni mavzuing bo'yicha mana shunday g'oya bor, mana shuni qilish kerak. Ha, men hozir ishlab o'tirgandimki, shunday g'oya kelib qoldi. Mana shu ishlarni qildi. Keyin men ham o'ylab qolaman. Domlaning mana muborak 70 yoshiga yetibdi-da domla. Hayot faoliyati ichida o'ziga yarasha ajib bo'pti. Shu yoshida ham charchamay yarim tungacha o'z ilmiy ish bilan shug'ullanyapti. Men o'sha ilmiy ish bilan shug'ullanayotgan vaqtda ham, demak, qarang, xayolning bir chekkasida shogirdlarning mavzusi, shogirdlarning ilmiy ishlari haqida ham o'y fikrlar bor-da. Kechasi birdan telefon qilib menga yangi g'oyalar berish bilan o'ziga asosiy vazifa deb biladi domla. To'xtash Annayev talabchan. Avvalo o'ziga talabchan. Ilm izlaydigan, tinmaydigan, zahmatkash, ilmga chanqoq va shogirdlariga ham xuddi shu talabni qo'yadigan, shogirdlarni yaxshi tarbiyalaydigan, nafaqat shogirdlariga, o'zini farzandlariga ham talabchan ustoz, ota deb bilaman. İlimge juda chanqoq bo'lganligi uchun to'xtash akani hadiyachi biblioteka deyishadi. Ko'chma kutubxona degan nisbalari bor. Mana shu shunga e'tibor berishimiz kerak. Sababi qayerda qanaqa manba so'rasangiz, u yozma manba bo'ladimi? Baxtira Toxariston yo respublikamiz boshqa hududlari haqida, yodgorliklar haqida so'rasangiz, bu kishi darhol javob beradi. To'xtash akaning o'qigan kitoblari, uni salmog'i, konferensiyalarda qatnashishi, adabiyotlarni nom bilan emas, adabiyotlarni beti bilan biladi. Kitoblar shunchalik darajada bilimlik. Endi tadqiqot ishlari antik va ilk o'rta asrlarga bag'ishlangan butun ilmiy tadqiqot. Qadimgi bakteriya, Toxariston bilan bog'liq. Bakteriyada ilm madaniyatining o'rnatilishi, bu yerda yunon bakteriya madaniyati, undan keyin Kushonlar saltanati davri, ilk o'rta asrlar davridagi Toxariston, moddiy madaniyatni nihoyatda yaxshi biladi. Har bir yodgorlikka borgan. Har bir yodgorlikni biladi. Uni yozgan maqolalari, yozgan maqolalari butun o'sha ellin madaniyatining kirib kelgani qorishuv jarayonlari. Juda tarix, arxeologiya, tarix fanidagi katta ilmiy mavzu.
To'xtash aka Annayev butun umrini o'z kasbini chuqurroq o'rganish va o'zi kabi zahmatkash, fidoi insonlarni sohaga yetkazib berish bilan shug'ullanib kelmoqda. Olim tarix fani oldidagi mehnatlari samarasi o'laroq do'stlik ordeni va boshqa bir qator mukofotlar bilan taqdirlangan. Albatta bu juda ham bir o'ziga xos odamda bir faxr tuyg'usini uyg'otadi. Bu eng muhim jihati seni bir kamtorona ishingni yurtboshimizni o'zi munosib bir taqdirlaganini, shuni bir davlat darajasida ko'rib, shu kamtorona ishingni taqdirlagani bu o'ziga xos bir boshqacha tuyg'u, boshqacha yana o'ziga xos bir ishga yo'naltiradigan jarayonni yuzaga keltiradi-da. Bu o'ziga xos, buni ta'riflamam bo'lmaydi. Eng muhimi o'sha seni bir kamtorona mehnating yuksak darajada e'tirof etilgani. Bu yanada katta vazifaga undaydi, katta ishga undaydi, mas'uliyatga undaydi yana insonda. Barakali mehnatga, asosli mehnatga va shu tarixingda yana agar tarixchi nuqtai nazaridan fikr yuritadigan bo'lsak, mana shu tariximizni, obidamizni jahonga yanada namoyon qilishga undaydi. Mas'uliyat ham va kelgusida yana katta ishlarga insonni chorlab qoladigan bir hodisa. To'xtash Annayev, olimning ko'p yillik samarali faoliyati, shogirdlari va hamkasblari uchun dilkash va samimiy saboqlari. Bularning bari bugun olimni yanada katta pog'onalarga ko'tarilishiga xizmat qilib kelmoqda. Zero hayotda yaxshi inson bo'lish o'zgalarga o'zingdan ko'ra ko'proq saxovat va mehr ulashish demakdir. Biz esa ijodiy jamoamiz bilan To'xtash aka Annayevga omad va keyingi ishlarida zafarlar tilab qolamiz.